Qayerdan chiqdi desa, baraka topku, umringda bir marta haj qilib hoji bo'lib oldim. Har kuni 5 mahal namoz o'qiyman deshgan ekan. Sanlar hoji desa yarashaveradi, biz namozni desa yarashmaydimi deshgan ekan. Ya'ni buni aytishdan maqsad nima? Haj ibodati, umra ibodati o'zini hoji deyish uchun emas. O'zini falonchi deyish uchun emas. Allohning roziligi uchun bo'lish kerak. Faqat ixlos bilan Allohning roziligidan boshqa narsani umuman iroda qilmaslik kerak. Ayniqsa qaytgandan keyin hoji oshlarini imkon bor hoji oshini qilmaslik ixlosingizga dalolatdir. Hoji oshi deydi 20 ta 30 kishi bo'lib biz birga haj qilgandik degan narsani riyosi uchun osh qiladi, gap yeydi oyda bir marta, 3 soat o'tiradi. Lekin haj fazoilni gapirish yo'q.